Hurmatli hamkasblar, Qizilqum va Mash'al jamoalari o'rtasidagi uchrashuvdan keyingi matbuot anjumanining Qizilqum jamoasi bosh murabbiysi Akmal Rustamovni davom ettiramiz. Akmal Amarovich, avvalo 3 turdan buyon davom etayotgan mag'lubiyatli seriyaga chek qo'yildi. Yana jamoa g'alaba qozondi. G'alaba bilan tabriklaymiz. Rahmat. Bugungi o'yin haqida fikrlaringiz? Hammalaringizga assalomu alaykum. Namanganda uchralgan g'alabadan keyin to'g'ri aytdingiz. 3 mag'lubiyatdan keyin 3 o'yin mag'lubiyatga uchradik. Bugun uyda o'ynadik. Bolalar ham buni tushunib o'tiruvdi. Yutmasak уже bo'lmasdi. Bolalarga rahmat aytmoqchiman, hammalariga borlarini berishdi. Muxlislarga ham rahmat. Aytilgan vazifani uddaladik. Rahmat. Savollar. Вопрос. В составе команды вышло на поле 2 номинальных защитника. У соперника их было 6. И 2 защитника травмированы. Как вы будете решать проблему с этим вопросом? To'g'ri aytyaptilar. Hozir Nikola Kumburovich bilan Ilhom Vahobovda jarohat bor. Ularni davolanishmoqdalar ular. Tezroq stroyga qaytishiga tilakdoshmiz. Endi oladigan bo'lsak, yoshlarimiz bor. Yoshlarga mana shunaqa o'yinlarda o'tgan safar ham aytdim. Mana shunaqa jamoalarga qarshi yoshlarimizni sinab ko'rishda davom etamiz. Yoshlarga ishonch bermasak bo'lmaydi. Mana shunaqa vaziyatda agar o'zlarini ko'rsatishsa, ularni keyingi o'yinlarga qo'rqmasdan qo'yaveramiz. Ularga olib qaraganda bu katta shans imkoniyat ularga. Yoshlarimizga imkoniyat beryapmiz. Mana shunaqa o'yinlarga o'zlarini ko'rsatsalar, Xudo xolasa asosiy tarkibdan joy oladilar degan umiddaman. Savol davomi. Himoyachi yo'qligi sababli Asror G'afurov bugun orqaroqda o'ynadi. Asror G'afurovni sentralniy защитник, oxirgi защитник vazifasida qo'ydik. Men o'ylayman, yomon o'ynamadi. Javob berdi shu pozitsiyani. Rahmat. Mash'al jamoasiga ham katta rahmat aytmoqchiman. Ularga ham omad tilayman. Bu futbol kimdir yutadi, kimdir yutqizadi. Hayot shunday ekan. Последний вопрос от меня. Базаров, когда выходил на замену, он был на острие атаки. А сейчас почему-то он глубоко в обороне. С чем связано? Bu savolga javob beradigan bo'lsam, Bozorov shunaqa futbolchi, любой pozitsiyani javob beradigan futbolchi. Hujumda ham, himoyada ham, sentralniy защитада ham, lateralga qo'ysak ham, pol защитада ham yordam bera biladi. U shunaqa futbolchi. Любой chiziqni bo'sh joyda to'ldirib beradi. O'sha uchun любой joyda uni qo'yib o'ynatsak, o'yna biladi. Rahmat. Rahmat aka.